Qarshi rasmiy dilerlik markaziga. Ular bugun yaxshi kun ekan. Akamiz, obunachilarimiz aynan Jetour Qarshi rasmiy dilerlik markazidan aynan mana shu Jetour avtomashinasini xarid qilishga. Aka, sizga aynan Jetour avtomashinasi ma'qul keldimi? Aha. Aha. Sizga ma'qul. Niyat qilgan edingiz. Xudo xohlasa, bugun Xudo niyatingizga yetkazdi. Aha. Baribir, aka, bu avtomashinani ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgansiz. Ko'rgansiz, solishtirgansiz, qani qaysi brend qanaqa sifatga ega. Aynan Jetour sizga ma'qul keldi. Sir emas, aka. Kimni kanalidan ko'rdingiz? Sardor. Eh. To'g'ri. Bu kanaldan ko'rdi. Gap yo'q, aka. Gap yo'q. Xudo xohlasa, aka, yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Bitta kichik qiling. Kelib, aka, bundan-da kattaroq, masalan, Tiger bo'ladi yoki T2 avtomashinalarga yangini olish nasib qilsin. Xuddi shunday. Ha, 72 talik. Endi sizga, aka, oilaviy kerak. Albatta. Gap yo'q, aka, yaxshi kunlar xizmat qilsin. Aziz aka, bu akamizga aytilgan sovg'alar hammasi chiroyli qilib berildimi? Xuddi shunday. Avvalambor, assalomu alaykum, Bek Buxoro kanali obunachilari. Hammangizga Sultonov Motors hamda Jetour Qarshi rasmiy avtosalonida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi hisobida bu ikkinchi Jetour X70 FL Premium komplektatsiyasi Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumaniga berib yubordik. Asilbek aka, qanchaga bitdi ishingiz, aka? Umumiy hisobda, aka, bizni xizmat ko'rsatishimizdan, aka, rozimisiz, aka? Mashina sizga ma'qul bo'ldi, aka? Mashina muborak bo'lsin, aka. Tagidan shamol o'tib tursin, yaxshi kunlar ko'rishaylik, aka. Mana shu musofirlarga tavsiya beraman. Qo'lingizda narsa aldov yo'q. Hech qachon ko'ringlar, kuzataman. Endi bu tomonga kelib, ikki sarson bo'lib yurdim. Masalan, ko'rdim. Bu akamizni real yuraklaridan chiqqan gap bo'ldi. Gap yo'q, aka. Mana, Xudo xohlasa, aka, musofirlar akalarimiz ham kelib shunaqangi avtomashinani egasi bo'lsinlar, aka. Hammasi shunday kelib, Ilohim, ilohim. Agar siz ham nasib bo'lsa, yaxshi kunlarga avtomashinangizni niyat qilganingizda kelgusi yillarga kelib to'ylarga yoki ga almashtirib ketish nasib qilsin. Gap yo'q. Xuddi shunday. Aynan Jetour Buxorodagi qulayliklar, shart sharoitlar va eng katta imkoniyatlar endilikda Sultonov Motors Jetour Qarshi rasmiy avtosalonida. Barchangizni Jetour Qarshi rasmiy avtosalonida kutib qolamiz. Xullas, Surxondaryolik yoki Qashqadaryolik yurtdoshlarimiz endi shu yerdan, aynan Qarshi shahri markazidan kelib, Jetour Qarshi rasmiy dilerlik markazidan garantiyalar asosida va yana va'da qilingan sovg'alar asosida, eng qulay tomoni, o'zizga yoqqan to'lov usuli asosida avtomashinalarimizni xarid qilishlaringiz mumkin, azizlar. Aziz, endi avtomashinalarimizni qolgan to'liq ma'lumotlarni, обзор ni qilamiz sizlarga. Xuddi shunday, aka, avtosalonni o'zida barcha ma'lumotlarni berib, tanishtirib o'tamiz. Gap yo'q. Akajon, yaxshi kunlar, xizmat qilsin. Gap yo'q.